O'shani aytdim-da, men o'qidim. Bu boshqasimi? Borib keldim metro deyilgan. Assalomu alaykum. Eshitdingizmi? Eshitdingizmi men buni? O'zbekistondan salom debdi. Mana O'zbekistondaman. Salom. Kecha pul so'radim. Nima bo'ldi? Pul so'radi. Kim so'radi? Salom avtobus. Assalomu alaykum. Ha, demak. Miso pammi yoki taqavering. Bizga ham bo'ldi o'sha taqavering. Qanday o'tiribsiz? Telefonsiz? Men qalay aqlim yetmayapti. Aqlim hayron. Mana. Nima? Tosh, kesing. O'zingiz. Yo'q, tashlamang, bu yangi-ku. Tashlamay qo'yavering. Shu qora paketni oling, o'zi. Ko'kini tashlab yuboramiz. Yo'q, o'zi men yo'q. Qo'yib tursin. Yo'q, tashlab yubormoqchimiz. Yo'q, tursin. Buni taqmaysizmi? Yok, ben de o'zimga ham kerak. Xonadan o'tib ketgan. Tepa ochiq, hechim yo'q. Telefon ishlayaptimi? Doniyor aka olib ketdi. Doniyor aka ko'tarsa borib, tamam o'zi yo'q ko'radi. Xo'p, assalomu alaykum Surxondaryo Sariosiyo. Salom, assalomu alaykum. Qanaqa vloglar olasiz? Bu avtobuslarni reklama qilamiz. Toshkent, Olmaota qaysi kunlari va narxlarini ayting. 515 ming. Yo'q, men sotmayman Qashqadaryoda. Bir kun bo'lib, bir kun bo'lmaydi. Olmaota, Makka. Xo'p. Minimada ko'rmasa bor, o'lib qolaman hozirman. Вот это да. Ikkita telefonni olib, promay efir qilishmasin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qachonga kerak edi sizga? Moskvaga ham bilet olsangiz bo'ladi, 02 qachonga kerak? Bugun ketishingiz kerak? 3-4 kundan keyin?